Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Hamrakulov Bilal, siz Uzbon TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bu Bilalning birinchi videosi Uzbon TV kanalida. Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun ota va bola, gul bilan lola, yo'lsam ona bilan bola, gul bilan lola, ota bilan bola, choynak bilan piyola degandek. Ota bola bugun sizlarda oldinglarga chiqdik murojaat bilan va bizni ofis bitti aziz obunachilarimiz. Da Bilal hozir sen bilan birgalikda ofisni ko'rsatamiz va sizlarga aytganimdan ozgina katta yo'lgandan keyin farzandimni ko'rsataman deb. To'g'risi hozir kommentariyada yozishlar mumkin. Murolim tam ko'z tegadi bu deb. O'ylaymanki meni obunachilarim hammasi ko'zi yaxshi va havaskor, hasad emas. Sizlarga ham o'g'il qo'chqordi yo'q qo'chqordi desam hozirat negativ kommentariyalar bo'ladi. Mo'min musulmon ota-onasi bilan uzoq umr ko'radigan o'g'il farzand bersin. Lekin bizga ham mana xudo xohlasa Bilolchigim hozir videoyizga chiqaman dedi. Katta o'lganimda ko'raman sizni videoyizni dedi. Ha bo'pti bolam nima ham deymiz endi yur olib chiqaman dedim. Lekin bu ulitka bu rasa qimirlaydi. Hozir adashmasam necha oylik bo'ldik? 2,5 oylik bo'ldik i 5,5-6 kiloyik bola xudo xohlasa o'chiraman. Shunaqa gaplar. Kelinglar, endi biz sizlar bilan ofisimizni ko'rsatsak. Ayt, ayt ketdi. Yuringlar. Qurilishini ko'ra boshlaydi. Xo'shulim. Qarochi, mana bu bizning ofis. O'ylaymanki, iso kirib ketmagan. Jonim, bolam. Tak, bu tarafimiz, bu ham semoshni boshlatdi. Azizlar, sekin-asta davom etadi yana. Bizni shu ofisimiz bolam Bilal siyomga kutdir. Xo'p. Bu ofis hozircha faqatgina oborudoniyalar turibdi, montaj qilish uchun, o'qilish uchun, bukilish uchun. Bizi главный xonamiz aytdilar, bu bo'ladi. Mana. Bu bizi как бы ноутбук, компьютер, колонка, balobatlar va hokazo. Bu yerda asnavnoy montaj ijod Sero bilan birgalikda hozir qo'shiqlar chiqaryapmiz. Xudo xohlasa ko'rasizlar va ko'rib guvohi bo'lasizlar degan umiddamiz. I Mansurbek ham chestishni shu yerda ijod qiladi. Aksayt Mansurbekni kamerasini qo'limga olibman. Shunaqa gaplar. Endi Bilal xudo xohlasa Uzbon TV kanalida o'zini ko'rsatuv bo'ladi. Men Bilalga shanba yo bozor kunga predpolagayu shunaqa ko'rsatdi o'zini onasi bilan birgalikda detskiy kontent o'ylaymanki o'zini balkim kanali ham bo'lib qolishi mumkin. Agar mendan keyin shu Uzbon TV kanali qoladi endi bir Hamrakulov Bilalga. Shunaqa gaplar hozir endi biz sizlar bilan shu hausda yashaydigan odamlardan ozgina suhbat olamiz tayyor bo'lsanglar. Bilalchi, qalaysan? Shuni. Bu yerda kecha tug'ilgan kun o'tkazgan edik, shuning uchun ozgina bardak. Ya barodunya. I endi Mansurbek ham shu yerda. Qalaysan? Assalomu alaykum, zo'r. Nima bu matinga blogger deb yozganmisan? Nimaga? Chunki media-u. Orqangni kichi. Vau, qayerga tayyorgarlik ko'ryapsan? Hozir Arxor lokomotivga ketyapmiz. Nimaga? Konsertga chaqirishdi. Qaysi ustablanyam bor ekan? Biz bor, nimani aytarkimiz bilmadim. Endi yangi trek chiqdi. Mansurbekda yangi trek chiqdi qisqasi. Endi hozir u yerga boramiz. Bir qator ayt ber yangi trekni. U yerga boramiz. Borgandan keyin Hamrakulov Murolim bilan Serro yetdi. Qarochi sahnaga chiqib kelaman ko'chani ko'rgani va yana bir necha ijodlarini shu yerda taqdim qilishadi. Vaqtingiz bo'lsa boringlar. Baribir borganingizlar bilan ham tugagan bo'ladi chunki bu video begona edi. Ozgina seni o'zing xoning bilan tanishtirib o'tmaysanmi, mashina? Men mana yo'q. Mashina xonasi seniki. Xullas. Shu taraf bizniki oshxona. Asich polni. Bitta ochib ko'rsa, toshni nimalaring bor? Halima ko'rsa, taqlanmagan, qarochi. Bu mana bel og'riqdan emas.
Xullas, bu yerda kastinchimlar turadi, bu yerda bir ikkita bende eshiklarim zo'r, narsalar yopiladi, narsalar ochiladi. Prosta keyin tiqilib qoldi. Xullas shunaqa. Tepa ham yotadigan joy, operatorimiz yotadi bu yerda, aslanlar. Bu joyda biz yotamiz. Qayerda yotasan? Men. Qayerda? Mana shu yerda yotasan. Uyizol, anjonorab yostiq qo'yib yotamiz. Qaysa deyorlar? Adol meniki, moy ostim meniki, tayda to'shak meniki. Xullas, sharoit bor, hammasi zo'r, qornimiz to'q, ustimiz but. Osmonimiz musaffo. Osmonimiz musaffo, internetimiz figna, qarach. Yashayapmiz eplar. Ha, senga yoqyaptimi svet, gaz bormi? Konechno, svet, gaz, issiq suv, sovuq suv. Har kuni vannani to'ldirib cho'milaman, shunchidan Murodjon har oyda suvni o'ziga bilmadim bir 300 ming to'layapti shekilli. Bilmadim, xullas, men bilib qoldim, endi hozir vannani to'ldirib cho'milishaman. Nimamish? Vannani to'ldirib cho'milaman, mazza qilib yotaman desam, men suvga faloncha to'layapman, to'ldirishman. Savollar. Vannaga nima keragi bor? Vanna o'rnatib bo'lmasa. Dush qilib qo'y. Dush qilib qo'y. To'g'ri? Shunaqa gaplar aziz obunachilar, esinglarda bo'lsa, Qorbobo qurib ham videorolik qilgan edik oilaviy bugun. Yana bir baxtli kunimdan bittasi, ya'ni farzandim Mansurbek oilavik o'tirib mana sizlar bilan hozir suhbat ko'ryapmiz. Yo, xudo xohlasa shu joylarda Bilol ham o'zini kanalini yuritib, hozircha bilmayman, blogger oladimi yo'qmi, balki vaqt ko'rsatadi buni. O'zi nimani xohlasa, o'sha bo'ladi, to'g'rimi? Farzandimni ko'rsataman deb sizlarga so'z berganimda, mana ko'rsatdim. Uyumuz ham bitti. Ikkalar endi hozir birinchi holatini men sizlarga qo'yib bersam, birinchi shu Toshkentga shu uyga kirgan holatni men sizlarga ozgina qo'yib eslattirib qo'ymoqchiman. Nomeradi. Tepa ham aytsalar, xuddi shuni, xuddi shuni. Bo'linmagan. Xuddi shu kvadrat tepada. Olli kattamlar. Qachon zina poyga tayyor bo'lsa, ana o'shanda yana chiqish imkoniyatimiz bo'ladi va ko'rsatadi. Ha, o'tam. Tomiga ham shu mezalarcha bilan eng qizig'i aka. Motepa bor. Tomni meniki. Oma, tomni tomniki. Tomni meniki. Shunaqa hisob o'nachilar. Ha, yuringlar, yuraveraq. Bu hali bitmagan holat edi. Birinchi biz metallarni albatta ustalarni o'rgan ishlar ham ko'ryapti. Ushbu raqam telefon qilinglar. Albatta zaymni reklama qilishlar yargan zavodga beramiz. Eshik, rom, hali HMDF eshiklar olish kerak. Beton уже bugun kechqurun yo kechga yaqin ustalar keladi, lestnitsa qo'yiladi. Xudo xohlasa hammasi zo'r. Inshaalloh azizlar, sizlardan iltimos, faqatgina qo'llab-quvvatlanglar, chunki sizlarga ham ba'zida meni bu birinchi dom qurishim va sizlarga uroq bo'lishi ham mumkin. Men o'zim ham sekin-asta xatolarim bo'lsa, shu o'g'lab, eplab shu domni chiroyli qilib, high-tech dizaynda orzu qilyapmiz. High-tech qanaqa edi? Haligi klassikski edi. Sizga yoqadi dedi. Zo'r. High-tech dizaynda shu uyni xullas Фу, Билал, как ты мог? Чё ты пукаешь? Я просто улыбался. Kamola! Tut bardak! Bol, viyo! Bol! Kötü taraf, sen de kötü taraf. Ötesi kötü taraf.
Hoppa! Tugattik. Shunaqa gaplar aziz obunachilar, mana pampersni ham almashtirib bo'ldik. Endi tipa mamas ozgina poddashka qilib uruchat ko'rdi. Xudo xohlasa albatta yana Bilol bilan sizlarga videorolik tayyorlashga harakat qilamiz, lekin u boshqacharoq bo'ladi. Albatta sizlardan iltimos, qo'llab-quvvatlanglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Bilol, omad chinqas kommentariyada demaysizmi? Sizlar bilan kabinaga kamtarim Bilol Hamrakulov bo'ldi va Hamrakulov Murodim. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha. Xayrlashing. Xayrlashing, amaki, tog'a, xola, amma qisqasi hammasi bilan. Xayr. Ay. Bilol, paka-paka. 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 Kameraga o't, shuda. Katta seni ko'ray. Ha, dadam meni olib chiqdi. Men sabab sezmagan ko'raman. Endi sahar bilan turaman. Hayotim zo'r, hammasi zo'r. Chunki men omadli bo'laman. Men sabab siz bugun kulaman. Endi sahar bilan turaman. Hayotim zo'r, hammasi